Aqsaray bayonotchisi Jen Pisaki, Sharqi Turkistonda Uyg'urlarga qaratilgan muomalaning ularning Xitoy bilan bo'lgan suhbatidagi muhim temalardan biri bo'ladiganligini aytdi. Xitoy va Amerika amaldorlarining Alyaskada uchrashishining temasining nimalar bo'ladiganligi so'ralganda, Pisaki kishilik huquq, Tayvan va iqtisodiy munosabatlar muzokara qilinadiganligini aytdi. Pisaki Uyg'ur masalasi kun tartibga kelamdi yo'q degan savolga Uyg'ur musulmonlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilik Xitoy bilan bevosita so'zlashadigan temalarning biri bo'ladi dedi. Amerikaning Xitoyning Uyg'ur musulmonlarga qaratgan siyosatini davomliq irqiy qirg'inchilik deb taniydiganligini bayon qilgan Pisaki mundaq dedi. Biz bu masalada sherik davlatlar bilan hamkorlashish va Xitoyga texnik ko'p besim ishiltish uchun fursat izlayapmiz. Xitoy taratqullarining Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan irqiy qirg'inchilik harakatlarini oshkorlashda halqalik rol o'ynab kelgan germaniyalik uyg'urshunos Amerikadagi kommunizm qurbonlari xotira fondining tadqiqotchisi Adrian Zensni sudga beradiganligini e'lon qilgan. Ma'lum bo'lishicha, rayondagi atalmish bu korxona va shaxslarning qarorini Xitoy hukumati qo'llaydiganligini bildirgan. Adrian Zens Xitoyning hukumat hujjatlariga asosan, uning 2017-yildan beri millionlagan Uyg'ur va rayondagi boshqa turkiy osonliq millatlarni jazo lagerlariga qamaganligi, majburiy emgakka solganligi, Uyg'ur oilalarini vayron qilganligi, Uyg'ur ayollarini tug'mas qilib, Uyg'ur nufusining zo'r ko'lamlik ozayib ketishini keltirib chiqarganligiga oid xalqarada zo'r g'ulg'uli qo'zg'agan dokladlarni e'lon qilgan. O tayyorlagan bu dokladlar ba'zi davlatlarning Xitoyning harakatini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishida muhim rol o'ynagan edi. Da'vogarlar Adrian Zensning majburiy emgak qatorliq atalmish Shinjongga aloqador o'sak tarqatib, ularning obro'yini tushirganligi, iqtisodiy ziyonga uchratganligi uchun uning kechirim so'rashi va to'lam to'lashini talab qiladi ekan. Biroq xabarda atalmish bu korxona va shaxslarning uning ustidan qaysi sud mahkamasiga arz qiladiganligini tilga olmagan. Yevropa İttifaqı Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligi sababli 4 nafar Xitoy amaldori va bir organiga embargo yurgizishni qaror qildi. Texi rasmiy tasdiqlanmagan planga asosan Yevropa İttifaqı 1989-yildagi Tiananmen maydoni voqeasidan buyon tunji qitim Xitoyni jazolashni qaror qiladi. Bu jazo sayohat cheklamasi va mulkni to'ng'itish qatorliq omillarni o'z ichiga oladi. Bu qarorning oy oxirida Yevropa İttifaqı tashqi ishlar ministrlari yig'inida tasdiqlanishi mo'ljallanmoqda. Yevropa İttifaqı tashqi ishlar va bexatarlik siyosatining yuqori vakili Josep Borrell, Hong Kongdagi saylam tuzumi o'zgartirilgandan keyin Yevropa İttifaqıning Xitoy bilan bo'lgan munosabatining bir qism sifatida Hong Kongga texmi ahamiyat beradiganligini va qo'shimcha qadam ilishni o'ylashadiganligini o'ttirib qo'ydi. Borrell Yevropa İttifaqıga vakolatan bergan bayonotida Xitoyning yuqori darajali qonun chiqarish organi bo'lgan mamlakatli xalq qurultayining Hong Kong alohida ma'muriy rayonidagi saylam tuzumini isloh qilishni ma'qullaganligi haqida to'xtaldi. Borrell bu qarorning javobgarlik va siyosiy ko'pxilligiga ziyon soladiganligini bayon qilib, Hong Kong xalqining vakillik huquqining qonunli holda yo'qitilganligini ko'rsatdi. Borrell Yevropa İttifaqıning Hong Kongda kunsari kuchayotgan asosiy erkinlik, demokratik prinsiplar va siyosiy ko'pxillikning bisimiga afsuslanganligini aytdi va eng yangi qarorning bir davlat ikki tuzum prinsipiga xiloflik ekanligini ta'kidladi. Amerika davlat bexatarlik maslahatchisi Jake Sullivan va İsrailiyalik mansabdoshi Mir bin Shabbat boshchiligidagi tunji Amerika-İsrailiya İstratېгийлик maslahat guruhi yig'ini to'rda o'tkazildi. Aqsarayning yozma bayonotida tönögün torda o'tkazilgan yig'inda ikki taraflik va rayon bexatarlik masalalarining atrofliq muzokara qilinganligi ham baharlandi. İranni o'z ichiga olgan rayondagi o'rtaq bexatarlik andishalari muzokara qilinganligi tilga ilingan bayonotda ikki taraf rayonda yuz bergan xiristlarga taqobil turishdagi o'rtaq irodasini namoyon qildi deyildi. Bayonotda Amerika bilan İsraİlىيە ئوتتۇرىسىدىكى universal bexatarlik hamkorligining o'xshash usulda davomlashadiganligi bildirildi.